Hammaga salom. Hammaga salom. Salom YouTube, salom Akbaretto. Bu Akbarettoning YouTube'ga kirib kelishi, Xudo xohlasa, mana sana bugun 1-yanvar, yangi yil kuni. Soat mana ikkidan o'n sakkiz soatni ko'rib turibsiz. ikkidan o'n sakkiz soatga. Ikkidan o'n sakkiz soat. Mana 1-yanvar. Bugun 2026-yil 1-yanvar. Akbarettoning YouTube'ga kirib kelishi. Salom YouTube, salom Akbaretto. Xudo xohlasa, 2026-yildagi planlarim, eng katta birinchi planim Akbaretto YouTube kanaliga bu kirib kelishi va birinchi videolardan biri. Akbaretto, mani 2026-yildagi planlarim, Xudo xohlasa, katta planlarim bor. Bu planlarimdan bitta eng главный si Akbaretto YouTube kanalida 10 mingta obunachi bo'lish. Xudo xohlasa, 10 mingta obunachi yig'ib, kontent olib borib, odamlarga yoqadigan qiziqarli videolar qilish. Xullas, hammaga salom, hammaga salom YouTube. Salom Akbaretto, salom YouTube, salom 2026-yil. 2026-yil, Xudo xohlasa, yaxshi tomonga o'zgarib, yaxshi narsalar qilib, xullas, 2026-yildagi mani planim, главный si YouTube kanalimda, Akbaretto YouTube kanalida 10 mingta obunachi bo'lish. Hozir mana 2:30 bo'ldi, soat 2:20. Man kechqurun 1-yanvar 2026-yil birinchi kundan boshlab o'zimni planimni video olib qo'yapman. Xudo xohlasa, 2026-yil ketayotganda, 2027-yil kirib kelayotganda, 31-dekabr kuni 2026-yil, Xudo xohlasa, man chindan o'zgarib, Akbaretto YouTube kanalimda inshaalloh YouTube kanalimda 10 mingta obunachi yig'aman. O'zimga ishonaman. Shunga дальше harakat qilaman. Akbaretto YouTube kanalimda 10 mingta obunachi yig'ishga. O'shaning uchun, o'rtoqlar, поддержка qilish uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Salom Akbaretto, salom YouTube. O'rtoqlar, bu yog'iga bosamiz. Xudo xohlasa, ijodni bosamiz, bombasi bo'ladi. Salom YouTube, salom Akbaretto. Men YouTube'ga kirib keldim. Salom 2026-yil. 2026-yilda yaxshi narsalar, yaxshi kontentlar chiqaramiz. Xudo xohlasa, niyatimizga yetishimiz kerak. Maqsad 2026-yilda 10 mingta obunachi bo'lish YouTube kanalida, Akbaretto YouTube kanalida 10 mingta obunachi bo'lish. O'rtoqlar, поддержка qilish uchun просто obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Knopka, obuna knopkasini bosib qo'ysanglar bo'ldi. 2026-yil plan shu, главный si. Akbaretto YouTube kanalida 10 mingta obunachi bo'lish. Xudo xohlasa, o'rtoqlar, поддержка qilasizlar degan umiddaman. Ну, yana bir marta YouTube'ga salom deb qolaman. Hali YouTube'ni uncha tushunmayman. YouTube'ga kirib kelishim bu. YouTube'ga kirib kelishim, hali YouTube hech qanaqa funksiyasini, qanaqa to'g'ri video joylashni ham bilmayman даже. Birinchi videoyim bu. Birinchi videolarimdan biri. Xullas, aytmoqchi bo'lgan gapim, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, 2026-yil planimga, niyatimga yetay. 2026-yil 10 mingta obunachi bo'lish kerak. Akbaretto YouTube kanalida, Xudo xohlasa, niyatimizga yetamiz. O'shaning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, 2026-yil tugayotganda, 2027-yil kirib kelayotganda gaplashamiz. Hamma поддержка qilayotganlarga rahmat. Xudo xohlasa, bu yog'iga sifatli, zo'r bomba kontent olib chiqishga harakat qilamiz. Salom YouTube, salom Akbaretto. Akbaretto YouTube'ga kirib keldi. Salom YouTube. 2026-yil yangi yilda 1-yanvardan сразу boshlaymiz. Salom YouTube, salom YouTube, salom Akbaretto. Bosamiz. Bu hech qanaqa montajsiz chiqarilgan video. O'rtoqlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, 10 mingta bo'lamiz. Shu gapni necha marta aytyapman. O'shaning uchun, Xudo xohlasa, 2027-yil kelayotgangacha Akbaretto YouTube kanalida 1000 ta obunachi bo'laylik. 10 mingta obunachi bo'laylik. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Salom YouTube, salom Akbaretto. Salom YouTube. Akbaretto YouTube'ga kirib keldi. Bosamiz, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, bu yog'iga bomba ijod kontent.